Muhabbet. Men senga jonimni bergandim. Berdiz. Muhabbet. Yashang o'g'lim. Anvarjon, tanishing o'g'lim ismi Muhabbat. Uylantirmoqchimiz o'g'ilchani, faqat 7 oydan keyin. Shunga aytsak bora olasizmi? 7 oy hali ancha bor ekan, lekin zaklat bersangiz boraman. Chokolad? Zakalat. Ha, zakalat. Puling bormi? 30 ming olganman zakalat. Menda 2 ming bor. Anvarjon, mana 32 ming so'mni beryapmiz. Yozib qo'yasiz, parod qilmassiz ha. Ustoz rahmat. Lekin ko'pchilik sizga o'xshatadi meni ovozimni. Lekin seni ovozing it. Yo'q. Ha, it ovoz saniki. 7 oydan keyin menikiga to'yga muhabbat kuysa Anvar Sanayev keladi. Kelasan. Yosh qari. Voy gadoy boy. Anvar Sanayev rostmi? Rost. Ha qo'ysang-chi aldaysan. U kim, u san kim? Kelmaydi u. Telefon qilib ber. Anvar jo'ra qandaysan? Assalomu alaykum, rahmat. Men muhabbatni otasiman de. Ha, qaysi muhabbat? Ha, to'yga 32 ming zakat tashlab ketdim-ku. Ha. Anvar to'yga tayyorgarlik ketyaptimi ukan? Bo'pti, yaxshi tayyorlanda, bekor yurmasdan parod qilmaydi o'sha kun. Bo'pti, telefonni o'chir, qo'lim zaynitdi. Nima u jo'rangmi? Balki jo'ra, ukacha. Qo'limizda katta bo'lgan. Anvar! Jo'ra yaxshimisan? 32 ming zakat berganlarmiz, tanidingmi? Ha, tanidim. Anvar qara, jaydari tuxumlardan olib keldim. Buni ichib tomog'ing to'g'irla to'ygacha. Bizni to'ygacha yana kasal bo'lma, boshqanikida bo'lsang bu bizni to'yda kasal bo'lma. Ustoz, menda bitta savol bor. Shu qo'lingizni qanday ishlatasiz? Bevafo! Bevafo! Menda o'xshamayapti shu. To'ydan keyin o'xshaydi. O'xshat. Ha, oson-ku mana u, nimasini o'xshata olmaysan shuni. Anvar, sen to'yga tayyorlanmaysanmi? Choyxonada o'tirishingni qara bemalol. Men aytib o'lib, kushib, pishib yuribman. 5 oy qoldi, ulgurmaysan sen bola. Zakolatni bermaslik kerak edi. Chalg'itmaylar ukalar Anvarni, ye? Bor qo'shig'ing ustida ishla Anvar. Hozir sharmanda qilmasa bo'ldi. To'yda. Qanday dada? Chal. Turg'ular uzunman. Yot Anvar, onasini yemsin, yot. Men sen to'yga tayyorlanyapsanmi desam, uxlashingni qara Anvar. Anvar anu zaklatga bergan 32 mingdan 30 mingini berib tur. Nimaga? Hozir Mobiuzda yangi Mobi Home degan simsiz internet chiqibdi. 1 million 190 ming so'mga mana bunaqangi 5G Wi-Fi router beryapti. 1 yil internet VIP любой joyda ishlatsang bo'ladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyat ham sotuvda ekan hozir. Berib tur 30 mingini 2 mingini olib qol zakat sifatida. Mana 200 ming, o'zing ham, o'g'ling ham tur yo'qol. Anvar Sanayev! Atmen! Kibrakan! Yuragimni yordi muhabbat.